Hozirda dunyodagi eng qimmat choy qaysi? Bu nafaqat ertalabni issiq choysiz tasavvur qila olmaydiganlarni, balki eng noodatiy narsalarni qidirayotgan kolleksiyachilarni ham qiziqtiradi. Ammo ushbu reytingdagi eng qimmat choy nomi ro'yxat oxirida joylashgan bo'ladi. Avval siz arzonroq, ammo unchalik qizil bo'lmagan analoglar bilan tanishishingiz kerak bo'ladi. Ular ham katta summaga kim ochdi savdosiga qo'yilgan. Narxlar kilogram uchun ko'rsatiladi. 10-chi o'rin. Tenchi dunyodagi eng qimmat choydan yiroqdir, ammo ko'plab mamlakatlarda u shifobaxsh xususiyatlari uchun qadrlanadi. Ushbu ichimlikni qadrlovchilar u terini har xil toshmalardan tozalashga qodir deb hisoblashadi. Ma'lumki, Xitoyda tenchi an'anaviy tibbiyot uchun ishlatiladi. Ayniqsa, ko'pincha bosh aylanishi yoki uyqusizlikdan aziyat chekadigan odamlarga tavsiya qilinadi. Tenchi xilma-xilligi insonning his-tuyg'ularini tinchlantirishga va dam olishga ham yordam beradi. 9-chi o'rinda Gyokuro choyi. Eng qimmat choy qancha turishi hali aniq emas, ammo bu Yamamoto Yama kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan ichimlik tarixi bilan tanishishingizga to'sqinlik qilmaydi. Birinchi ishlab chiqarish 19-chi asrning boshlarida boshlangan. Keyin Yamamoto Kahei Tencha haqida ko'proq ma'lumot olish uchun Uji shahriga boradi. Ammo ekspeditsiya yangi namni topish bilan yakunlanadi. 19-chi asrda hozirda ma'lum bo'lgan tencha yetishtirish texnologiyasi allaqachon ishlatilgan. O'sha paytda ichimlikni sovuqdan himoya qilish uchun ustini yopib qo'yishgan. 8-chi o'rin. Darjiling dunyodagi eng qimmat choydan yiroq. Ammo uning tarixi nega kolleksiyachilar buning uchun katta pul to'lashga tayyorligini tushunishga yordam beradi. Ko'pgina ekspertlarning fikricha, dunyodagi deyarli eng qimmat choyning ajoyib ta'mining asosiy sababi daraxtlarning quyosh ostida joylashganligidir. Darjiling, shuningdek, ob-havo o'zgarishi juda yumshoq, vaqti-vaqti bilan bulutli kunlar va yomg'ir yog'adigan iqlim sharoitida o'stiriladi. Bularning barchasi sifatli barglarni yetishtirish uchun zarur shartlaridir. Ma'lumki, Hindistonda bir shahar choy nomi bilan atalgan bo'lib, u yerda hali ham 10 million kilogramdan ortiq ichimlik yetishtiriladi va sotiladi. Bu juda past ko'rsatkich, chunki mamlakat ishlab chiqaruvchilari barglarni yuzlab barobar ko'proq eksport qilishadi. 7-chi o'rinni oltin boshli choy egallaydi. Agar dunyodagi eng qimmat choy navlari reytingining avvalgi ishtirokchilari faqat ichimlik qadrlovchilarni va kolleksiyachilarni hayratda qoldirishi mumkin bo'lsa, unda oltin choy boshlari top 10 talikdagi eng noodatiy hodisadir. Bu ichimlikning asosiy farqi shundaki, u faqat choy butasining tepalaridan tayyorlanadi. Lekin bu hammasi emas, chunki yuqori xarajat yiliga bir marta va faqat bitta tog'da yig'ilganligi bilan bog'liq. Agar choyning deyarli eng qimmat turi haqidagi bu faktlar sizni ilhomlantirmagan bo'lsa, unda shuni bilib qo'ying. Ushbu barcha choy boshlari oltin qaychi bilan kesib olinadi. 6-chi o'rinda Teguanin. Reytingning 2-chi beshligidagi eng qimmat choy qancha turishini aniqlash vaqti keldi. Teguanin ichimligi Xitoy plantatsiyalarida yetishtiriladi. Ko'pchilik uni qizil choy deb ham atashadi. Ushbu eng yaxshi 10 ta ishtirokchini ishlab chiqarish Fujian provinsiyasining Anhui okrugi mutaxassislari tomonidan amalga oshiriladi. Kolleksiyachilar ushbu ichimlik haqida hikoya qilganda, ular okrug aholisidan biri Wei Tsenning nomi bilan boshlanadi. 5-chi o'rin. Vintajli Narsis. Amalda dunyodagi eng qimmat choy bo'lib, u eng yaxshi 10 talikning 5 taligini ochib beradi. Endi bu juda qimmat choy dunyoning faqat bir joyida, Wuyi tog'ida joylashgan bo'lib, Xitoyning Fujian provinsiyasida yetishtiriladi. Xitoylik ichimliklarni sevuvchilar bu mamlakatda ishlab chiqarilgan eng yaxshi nav deb hisoblashadi. Ichimlikni sinab ko'rishga muvaffaq bo'lgan qadrlovchilar to'satdan kuchining ko'tarilishi haqida gapirishadi. Ular shuningdek, uzoq ish kunidan keyin charchoq va stressni yo'qotish uchun faqat bitta stakan yetarli ekanligini ta'kidlashadi. 4-chi o'rinda Tzyunshan Injen. Hozirda eng qimmat choy qancha turadi, hozircha noma'lum. Biroq Tzyunshan Injen top 10 taligidan 4-chi o'rinni egallashga muvaffaq bo'ldi. Bu xilma-xillik qiziqarli, chunki ichimlikni tayyorlash uchun faqat kurtaklar ishlatiladi. Barglarning hech biri choy tayyorlash uchun ishlatilmaydi. Ammo Tzyunshan Injenning yana bir xususiyati bor. Ular har bahorda yiliga atigi 2 hafta kurtaklarni yig'ishadi. 1 kilogram kurtaklari deyarli eng qimmat choyning atigi 200 gramga aylanadi. Shu sababli noyob sariq choyning narxi uning analoglaridan ancha yuqori. Ichimlikni sinab ko'rishga muvaffaq bo'lganlar iste'mol qilish paytida shaftoli, o'rik va asal ta'mining notalarida sezilarli bo'lishini ta'kidlashadi. 3-chi o'rin. Birinchi 3-ta reytingdan deyarli eng qimmat choy nomi PG Tips Brilliant qadoqli choyidir. Va bu oddiy nav emas. Bu bir vaqtlar britaniyalik kolleksiyachilarga ko'rsatilgan bitta qadoqli choydir. Juda qimmat choy ishlab chiqaruvchilari Budless kompaniyasi vakillaridir. Buyurtma 75 yilligini nishonlayotgan
PG Tips kompaniyasidan kelgan. Ichimlikning yubiley qadoqchasi 280 ta olmosdan iborat. Zargarlarga bu noodatiy kolleksiyani yaratish uchun kamida 3 oy kerak bo'lgan. 2-o'rin. Panda Dang amalda eng qimmat choy bo'lib, uning nomi so'zma-so'z tarjima qilinganda pandaning najasi deb tarjima qilinadi. Shuni ta'kidlash kerakki, pandalar bambuk bilan oziqlanadigan hayvonlardir. Shuning uchun ularning hazm qilishlari shunday tuzilganki, iste'mol qilinadigan daraxtlarning aksariyati najas bilan chiqariladi. Agar ichimlik hayvonning ovqat hazm qilish traktidan o'tgan bo'lsa, pandadang eng qimmat choyning nomi bo'lishi mumkin. Lekin aslida najas faqat o'g'it uchun ishlatiladi. Va nihoyat 1-o'rinni Danhun Pao choyi ochib beradi. Dahong Pao dunyodagi eng qimmat choy bo'lib, uning narxi ilgari taqdim etilgan arzonroq analoglar bilan taqqoslanmaydi. Eng qimmat choyning nomi tom ma'noda katta qizil xalat deb tarjima qilinadi. Afsonaga ko'ra, qizil xalat o'quvchiga tegishli bo'lib, uni o'ziga xos shifobaxsh ichimlik bilan o'quvchini chidab bo'lmas jaziramadan qutqargan rohibga sovg'a sifatida taqdim etgan. Xitoyda juda qimmat choy faqat tanlangan kishilarga beriladi. Ushbu ichimlikning 1 gramining narxi oltin narxidan 30 barobar yuqori. Albatta, agar biz Fujian shahrida yetishtirilgan asl nav haqida gapiradigan bo'lsak. Azizlar, ana endi biz eng qimmat choy nima ekanligini bilganimizdan so'ng, nima uchun uni shaxsiy kolleksiyalar egalari uchun va undan ham ko'proq ichimlikning oddiy qadrlovchilari uchun olish deyarli mumkin emasligini ko'rsatib turibdi. Nima uchun uni shaxsiy kolleksiyalar egalari uchun va undan ham ko'proq ichimlikning oddiy qadrlovchilari uchun olish deyarli mumkin emasligini ko'rsatib turibdi. Azizlar, video yoqqan bo'lsa like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoda ko'rishguncha.